Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, yaxshimisizlar? Mana bir yana yangi obyektimizni ish jarayonidamiz. Oshxonasini shunaqa qilib o'rab berdik. Undan 2 yil burun tarafini qilib bergan edik. Ishlarimiz ma'qul kelib, yana bu yoqqa ham zakaz qilishdi. 10 yil burun bu taraflarni qilib berganmiz. 15 yil burun bularni qilib berganmiz, mana oqdan. Buni ham oldi ochiq bo'lgan, keyin buni o'rab berganmiz buni oldini. Birinchi o'zi tepani oq akfalar birinchi chiqqan qo'yganmiz. Bu yog'iga ham mana ishlayapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Tez va sifatli qilib beramiz. Bundan tashqari yana mana bu tarafiga ham kifalarni qilib berdik mana. Bu yerlarga ham hozir aynaklarni solamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.